Quloqlaringga quyib ol. Sen dunyodagi eng kuchli futbolchi bo'lasan. Tushunarlimi, bolam? Qani, ketdik. Hay, murabbiy, nabiram jamoangizga qo'shilmoqchi. Ular nevarangizdan ancha katta. Kim futbol o'ynamoqchi ekan? Nabiram. Bilmasam, juda kichik. Yoshi nechida? 6 yosh. Ammo bolakayim otdek chopqir. Qo'lingdan nima keladi? Hamma narsa. Juda yaxshi, bolakay. Haqiqatdan chopqir bo'lsang, chap flang seniki. Mana buni kiyib maydonga tush. Qani, bo'la qol. Messilarning kichkintoyimi? Agar akalarichalik yaxshi to'p sursa-ku, boshqa gap. Lionel Messi.